Mana bu plyus bo'ladi. Plyus mana ikkita sim bo'ladi. Mana ikkita sim mana o'tadi. Bittasi mana ikkita sim. Ikkosi bir xilda bo'ladi. Mondan chiqayotgan lampochkaga boradi plyus. Plyus lampochkaga boradi. Mondan minus to'g'ri kelib lampochkaga. Hozir mondan mana olib bitta ulanadi, to'g'rimi? Masalan, manonga ikkitalik hujjati bo'ladimi bunga? Bittalik hujjati bo'ladi. Bu bittalik hujjat, ikkitaniki boshqa bo'ladi. Sim ikkita chiqib ketyapti bu yoqqa. Bu yerda sim ikkita chiqib ketadi, mondan mononi ko'tiga xuddi, monni ko'tiga qanaqa qilib ulangan bo'lsa, monni ko'tiga xuddi tortadi. Bir tomonida ikkitalik bo'ladi, bir tomonida bittalik bo'ladi. Hujjati. Ma tomonda bittalik bo'ladi, ma tomonda ikkitalik bo'ladi. Ikkitaligiga bir xilda simini monga olib keladi, monga bir xilda simini monga olib keladi. Ma bittaligidan, ma bittaligidan, ma bittaligidan, ma bittaligidan plyus chiqaradi. Mohiyatdan kelayotgan asosiy tokimiz mo plyus, mana bu minus, to'g'rimi? Nol. Nol. Nol to'g'ri, mana bu lampochkaga ulanyapti. Plyusniki mana misol, mana ikkita anaqa bo'ladimi? Bittasini yoqqanda mana buni ishlaydi, bittasini yoqqanda mana buni ishlaydi. Tushunarli. Endi ikkita lampochka tushirmoqchiman. Qayerga? Mana shu yerga. Tevaga. Unda bitta mondan yonsa ikkita lampochka qilsangiz bo'laveradi. Misol matiga xuddi mana shunaqa qilib turib, misol hozir mana ma'dan nol kelyaptimi? Moni plyusdan misol monga o'taveradi. Mo plyus bor, plyusdan monga o'taveradi, nol monga kelaveradi, mon nol monga ketaveradi. Mo bittalik kabel bo'ladimi shunda? Bir donalik, hali ikkitalik emas-da, to'g'rimi? Mana masalan, mana bu uchtalik ekan-u. Mana shuni bittasinglar bo'lsa bo'ldi-da, to'g'rimi mana bu? Monga bittalik bo'lsa bo'laveradi. Hatto siz buni korobkadan ulaydigan bo'lsangiz, misol rasmiy korobkani tomon bo'ladi. Rasmiy korobkamiz manga uchtalik sim tortiladi. Uchtalik, mo bitta включатель. Mo tagiga bo'ladi bitta, bittalik tomoniga, mo ikkitalik tomoni deylik. Keyin mana yana mana madan включатель bor-ku. Monga uchtalik sim tortiladi. Короче, madan uchtalik sim keladi korobkaga. Как положено. Mana bunday chiqib sim keladi uchtalik. Mana uchtalik sim chiqdi-yu. Mana tagida ikkitalik bor-ku. Mo bittalik ulandida, mo bittalik tagiga keldi. Moni ham mo bittaligi mana qolib, mo ikkitasi tagiga keladida включатель. Tushundingizmi? Endi Mo ikkitaligi pastdami buni? Ha, ikkitaligi pastda bo'ladi ular. Tevaga bittaligini ulasangiz osonroq bo'ladi. Mo kelyapti, mo qizil simni, mo qizil simga ulaysiz. Mo tagidagi misol qanaqa bo'lsa, endi qora bo'lsa misol, mo qorani mo tagidagi qoraga ulaysiz. Mononi plyusga ulaysiz. Moni dan sim ikkitalik sim chiqib misol anaqaga ketadi, lampochkaga. Lampochkanikini nolga ulaysiz. Bo'ldi. Korobkani ichidan ulab qolasiz. Короче, ikkita plyus ulanyapti-da. Ikkita plyus emas, bu yerda bitta plyus ketyapti. Yo, bitta plyus lampochkadan chiqqani ikkita bo'lyaptimi? Lampochka emas, bu включатель dan chiqqan Включатель dan. ikkita bo'ladi. Keyin mo nol lampochkaga bitta ketadi, mana uni plyus, mana mo plyus bo'lyapti endi hozir. Mo plyus aylanib kelib ikkosidan, man kelib monga keladi. Mondan misol olib ketadigan bo'lsangiz, mondan ikkita simni olib ketasiz yana. Yana bitta lampochka. Xullas, mana u bilan bir xilda ulanaverar ekan bu ham, ha? Ana shunaqa bo'lar, faqat mayatda bo'lar ekan. Korobkada ulanadi. Korobkada. Tushunarli. A если mana uni yutki desangiz ham bor. Mana ikkitalik включатель bor. Ikkitalik, bittalik emas, ikkitalik bo'ladi. Bu двойной переходной deb qo'yadi. Bu mana bittaga qo'yiladi. Mana bittaga qo'yiladi. Основной kiradigan yeringizga qo'yiladi, anaqa qiladigan yeriga. A buni qo'yganda xohlasangiz bitta mana uni yoqib olasiz. Xohlang, ikkosini teng yoqasiz. Ha, tushunarli. Bittasi mana bo'ladi, ikkitalik включатель. Bittalik включатель mayli. Lekin ulanish uslubi bir xil. Yo'q, ulanish uslubi balonda to'rtta sim keladi. Balonda to'rtta sim keladi. Uniki boshqacha, переходной niki boshqacha bo'ladi. Buni siz qilolmaysiz. Siz bittalikni mana shuni qilib o'rgansiz. YouTube'ga siz YouTube'da ham bor, oson narsalar bo'lgan. Siz uning uchun mol simni, mol simni. Qalamni berib turing. Mol simni. Rangini ajratib olish kerak. Ajratib olish kerak. Mana rangli bo'lishi kerak. Sizga oson. Misol rangli bo'lsa sizga anaqa bo'ladi. Ulash sizga oson bo'ladi. Nimaga deganda ulashingiz o'ng bo'ladida. Hozir misol mana bunaqaga kelyapti-yu, qani? Bu emas, mo kelyapti-yu. Mo misol uchtalik simda, to'g'rimi? Mana uchta sim chiqdi, mana uchta sim chiqdi, to'g'rimi? Oqini, mo birinchini oqini plyusga, mo ikkinchini oqini qanaqaga? Lampochka. Lampochkaga. Uni qizil bilan qorani mo ikkitalik ulab qo'yasiz, bo'ldi, mana. Bunaqasi bo'lsa oson. Короче, mondan o'chirib qizil, oq, ko'k bor ekan-u, qizil, oq, ko'k. Mana uni oqini mondan chapiga bittaligiga. Plyus. Tevaga qoratasizda buni. Mon bitta plyusni monga olib kelib turib oqini. Mondan ham tevada bittaligini qanaqaga olib ketasiz, lampochkaga olib ketasiz. Ko'ki bilan qizilini, mo ko'ki bilan qizilini ikkovsini ulab qo'yasiz. Mo misol ko'k, mo ko'k. Ko'kni ko'kka ulaysiz, qizilni qizilga ulaysiz. Bo'ldi. Ana shunda mondan o'chiq turgan bo'lsa ham mondan yonaveradi. Mondan yoniq turgan bo'lsa monda o'chaveradi. Включатель переходной. Aha.